Assalomu alaykum kichik do'stlar. Hozirgi vaqtingizlar xayrlik bo'lsin. Bugungi anglaydigan cho'chkimiz kichik malika. Shira kichik chaqida opsi o'lib ketib, yetim qoldi. 7 yosh vaqtida dodisi uni Londondagi bir donliq maktabga o'qishga olib beribdi. Maktab mudiri Ming Jinxanim boylik va martabaga qarab muomala qiladigan ayol bo'lgachqa, u Shiraning dodisining nohoyat boy ekanligini ko'rib, Shirani eng yaxshi yotoqqa o'rinlashtiribdi. Shira oqko'ngil, boshqalarga yordam berishni xohlaydigan qiz bo'lgachqa, qovoqdoshlari uningga hamroq bo'lib qapti. Shira Bechir ismli xizmatkor qizga doim yordam qilib turgachqa, ikkalar yaxshi do'stlardan bo'lib qoldi. Shira 11 yoshga kirgan kuni pochtkash bir telegramni olib ketdi. Telegramda uning dadasining hodisaga uchrab, baxtga qarshi vafot bo'lganligi yozilgan ekan. Buningdan xabar topgan maktab mudiri Ming Jinxanim darhol qo'shildi. U Shirani o'qishdan to'xtatdi va bolxonaga o'rinlashtirdi. Hatto xizmatkor Bechir bilan bil tozalik qilishga majburlabdi. Bechirdan boshqa hech kim uningga ko'nmaydi ekan. Yolg'iz qolgan Shira ishni tugatolmay, to'yg'idek yo tomoq yeyolmay, nihoyat bechora holatga tushib qoldi. Bir kuni atdiganda texnoshti qilmagan Shira ish bejirish uchun ko'chaga chiqibdi. U yo'ldan bir kumush tanga tepib olib, bolka xoniga berib, uningga bolka almoqchi bo'libdi. Bolka xoni oldida yo'loq oyoq bir qizcha turibdi. Uning opsi og'rib qolgan bo'lib, bir necha kungacha hech nima yemagan ekan. Shira bolkani sotib olib, o'zi bir nala ilib qilib, qolganini ilg'i qizchaqa beribdi. Shira yotqiga qaytgandan keyin yotoq ichida umoq bir maymunning yurganligini ko'ribdi. U maymunni ko'rib, maymunning egisi qanchalik tut-tut bo'layotgandu, deb o'ylab, derazadan sirtqa qaragan ekan, qo'shni uyda bir hindistonlik kishining uyoq-buyoqqa qarab bir narsa izlab yotganligini ko'ribdi. Dal shu chaqda maymun bir taqlabla u kishining yeniga beribdi. Kechda Shira yotqiga yeb erib ichib kirsa, juz ustida isil taomlar yana bir porcha xatning turganligini ko'ribdi. U xatni ichib o'qibdi. Aslida bu tomoqni maymunning egisi Shiraga rahmat aytish yuzasidan tayyorlagan ekan. Shira Bechirni chaqirib kelib, g'illiqni zalmoqdi. Bir necha kun o'tgandan keyin maymun bu uyga yana kiribdi. Bu qatim Shira maymunning egisiga o'zi o'tirib beribdi. Maymunning egisi uningdan bir minnatdor bo'libdi. U Shiradi. Ismingiz nima? Hindi tilini qanday o'rgangan? Deb so'rabdi. Shira dodisi bilan Hindistonda bir mazgil turganligini, keyin dodisining qon voqeasida o'lib ketganligini aytib beribdi. Shiraning gapi tugishiga yelqi kishi uni quchoqlab turib, hayajonlangan holda: "Shira, men sizni oxir topdim!" debdi. Aslida u kishi Shiraning dodisini sher kechgan. U Londonga Shirani istab kelgan ekan. Shira dodisini murosaga vorislik qilib, shirkatni yerim pay chekiga ega bo'libdi. Maktab mudiri Mingjin buni anglab, darhol yetib kelib, uni tabrikladi. U: "Shira, maktabga qaytib kelib o'qing. Maktab sizga ehtiyojlik!" deb xushomad qildi. Shira uni rad qilib, Bechirni ilib,
ilk tağısı bilan billa Hindistan'a berip oqishni qarar qildi. Buni anglagan Becher da xoşal bo'lib ketibdi. Hazırmı? O yanı şunda mülayim, şunda ah gönül çıkan. Küçük dostlar, bugünkü çöçkümüz müşü yer geçe. Allah'a emanet.